Tasavvur qiling, bizga to'g'ri chiziqning tenglamasi berilgan va biz x 4 ga teng bo'lganida y 9 chiqishini bilamiz. Ushbu nuqta mana bu yerda grafikimizda ham tasvirlangan. Demak, 4 va 9 nuqtasi. Yana x 6 ga teng bo'lganida x 6 ga teng bo'lganida y 1 ga teng bo'lishini ham bilamiz. Bu pushti rangdagi nuqta yana grafikimizda mana bu yerda chizib qo'yilgan. 6 va 1 nuqtasi. Ana endi mana shu ikkita nuqtadan foydalanib, mana bu yerdagi yashil to'g'ri chiziqni hosil qilishibdi. Ushbu to'g'ri chiziqning ustida yotuvchi ixtiyoriy nuqta mana shu to'g'ri chiziqni ifodalovchi tenglamadagi barcha x va y larni qoniqtiradi. Endi keling, ushbu darsimiz davomida biz mana shu to'g'ri chiziqning tenglamasini ikki xil ko'rinish orqali ifodalashga harakat qilamiz. Agar bu sizga qiziqarli tuyulsa, o'zingiz bu videoni to'xtatib mustaqil ravishda buni amalga oshirsangiz ham bo'ladi. Biz esa ishimizda davom etamiz. Demak, birinchi ko'rinish keling nuqtali va burchak koeffitsiyentli ko'rinish bo'lsin. Demak, nuqta va burchak koeffitsiyentli ko'rinish. Bu yerda ushbu ko'rinishdagi tenglamani hosil qilish uchun bizga to'g'ri chiziqning ustida yotuvchi bitta nuqtaning x va y va mana shu to'g'ri chiziqning burchak koeffitsiyenti haqidagi ma'lumotlar kerak bo'ladi. Biz to'g'ri chiziqning ustida yotuvchi bitta emas, balki ikkita nuqtaning koordinatalarini bilamiz. Ulardan keyinroq ham foydalansak bo'ladi. Hozir esa keling burchak koeffitsiyenti nimaga tengligini topib olamiz. Demak, burchak koeffitsiyenti delta y taqsim delta x ga teng. Buni boshqacha qilib, to'g'ri chiziqning vertikal yo'nalishdagi o'zgarishlari taqsim gorizontal yo'nalishdagi o'zgarishlari deb atashadi. Demak, bu yerda delta y ni topish uchun biz mana bu ikkita nuqtalarimizdan birini boshlang'ich, ikkinchisini oxirgi nuqta deb atab olishimiz kerak. Keling, mana bu yerda turgan sariq nuqtamiz boshlang'ich nuqta bo'lsin va biz mana shu nuqtadan mana bu yerdagi pushti rangdagi nuqtamizning ustiga o'tishimiz kerak bo'ladi. Mana shu yo'lda y larda qanday o'zgarish, x larda qanday o'zgarish bo'lishini mana bu nisbatga tushirib, burchak koeffitsiyentini topishimiz kerak. Demak, delta y ni topish uchun biz hozir oxirgi nuqtaning biz kelishimiz kerak bo'lgan manzilning y dan boshlang'ich nuqtamizning y ni ayiramiz. Ya'ni 1 dan ayiramiz 9 ni. 1 ayrilgan 9 taqsim delta x. Delta x esa nimaga teng bo'ladi? Albatta, bu ham xuddi o'shanga o'xshash. Xuddi biz y ni qanday hisoblagan bo'lsak, uni ham shunga o'xshatib hisoblaymiz, faqat bu yerda ish x qiymatlari bilan amalga oshiriladi. Demak, oxirgi nuqtaning x qiymatidan boshlang'ich nuqtaning x qiymatini ayiramiz. Ya'ni 6 dan ayiramiz 6 ayrilgan 4. Ana endi bularni hisoblab qo'yish kerak. Demak, 1 dan 9 ni ayirsak -8 chiqadi, 6 dan 4 ni ayirsak 2 chiqadi. Ushbu natija do'stlar juda ham asosli, chunki mana bu nuqtamiz boshlang'ich nuqta bo'lsa, biz pushti rangdagi nuqtamizning ustiga kelish uchun y yo'nalishida, vertikal yo'nalish bo'ylab nechta birlik pastga tushishimiz kerak. Demak, mana bu yerda 9 da edi, nuqtamiz endi 1 ga tushib qoladi. Shunda delta y imiz -8 ga teng bo'ladi. Chunki biz 8 ta birlik pastga tushdik, manfiy yo'nalish bo'ylab harakatlandik. Endi mana bu yerga keldi nuqtamiz. Biz uni gorizontal yo'nalishda siljitishimiz kerak. Mana bu nuqtaning ustiga olib kelishimiz kerak. Demak, bu nuqtadan bu nuqtaga kelish kerak. Shunda ikkita birlik o'ngga surilgan bo'lamiz va bu yerda delta x imiz 2 ga teng bo'ladi. Mana bu nisbat endi tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak, qayerdan kelib chiqqani. Endi bularni biz yana 2 ga qisqartirib yozib olishimiz mumkin. Demak, 8 ni 2 ga qisqartirsak 4, 2 ni 2 ga bo'lsak 1 chiqadi. Demak, bu yerda natija -4. Mana biz bu yerda burchak koeffitsiyenti -4 ga tengligini ham aniqlab oldik. Endi biz mana bu nuqtalardan birini tanlashimiz kerak. Keling, birinchi juftlikni tanlaymiz. 4 va 9. Aslida bu yerda men nuqta va burchak koeffitsiyentli ko'rinishni hosil qilayotganimda doim burchak koeffitsiyentining ta'rifidan
foydalanaman. Demak, tasavvur qiling, mana shu to'g'ri chiziqning ustida yana bir boshqa ixtiyoriy x va y koordinatalariga ega nuqta yotibdi. Biz o'sha x va y nuqtasi va 4 va 9 nuqtasi o'rtasidagi burchak koeffitsiyentini topishimiz kerak bo'ladi. Keling, bularni yozib olamiz. Demak, biz o'sha ixtiyoriy nuqtaning y qiymatidan delta y ni topish uchun y qiymatidan ayiramiz. Bizdagi nuqtaning y qiymatini 9 ni taqsim. Endi o'sha nuqtaning x'idan ayiramiz. Mana bu nuqtaning x'ini. Ya'ni biz mana bu juftlikni tanladik. Men buni belgilab qo'yaman. Demak, x minus bu nuqtaning x'i 4. X minus 4. Va bu burchak koeffitsiyentiga teng bo'ladi yana. Va biz juda ham yaxshi bilamiz, to'g'ri chiziqning ixtiyoriy ikkita nuqtasi o'rtasidagi burchak koeffitsiyenti doim bitta qiymatga teng, ya'ni u konstanta. Biz yuqorida burchak koeffitsiyentini topgan edik, u minus 4 ga teng. Endi bu yerda ham burchak koeffitsiyenti minus 4 ga teng bo'ladi. Demak, bu bizda teng minus 4 ga. Ana endi keling, buni chiroyli ko'rinishga keltirib olamiz. Buning uchun mana bu yerdagi x minus 4 mahrajidan men qutulib olmoqchiman. Nima qilaman? Men x minus 4 ni ikkala tarafga ham ko'paytiraman. Demak, chap tarafni x minus 4 ga ko'paytirsam, suratdagi va mahrajdagi x minus 4 lar ketib, chap tarafda y minus 9 qoladi. Buni yozib olaman. Demak, y minus 9 qoldi va bu teng bo'ladi. Endi o'ng tarafni ham x minus 4 ga ko'paytirib olishimiz kerak. Minus 4 ko'paytirilgan x minus 4 ga. Mana do'stlar, bu aslida nuqta va burchak koeffitsiyentli ko'rinish. Nimaga? Chunki bunga bir qarasangiz, mana bu yerda m turibdi, ya'ni burchak koeffitsiyenti. Minus 4 burchak koeffitsiyentiga teng. Va mana shu tenglamamizning ikkala tarafini ham 0 ga aylantiruvchi x va y lar to'g'ri chiziqning ustida yotuvchi ma'lum bir nuqtaning x va y ga teng bo'ladi. Mana masalan, bu tarafni 0 ga aylantiruvchi qiymat, ya'ni y 9 ga teng, bu tarafniki esa 4 ga teng. Va bu qiymatlar, qarabsizki, mana shu to'g'ri chiziqning ustida yotuvchi mana bu nuqtaning x va y qiymatlari. Ana endi do'stlar, biz mana shu ko'rinishdan foydalanib, ya'ni mana shu ko'rinish orqali mana shu to'g'ri chiziqning umumiy ko'rinishini hosil qilsak bo'ladi. Ya'ni ikkinchi tenglamasini tuzyapmiz biz hozir. Umumiy ko'rinishini eslab oladigan bo'lsak, u y teng mx qo'shilgan b ko'rinishida edi. Bu yerdagi m burchak koeffitsiyentiga teng, b esa y kesishga teng edi. Demak, m burchak koeffitsiyenti, b y kesishi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, b bu y o'qi va to'g'ri chiziqning kesishish nuqtasining y qiymatiga teng bo'ladi. Keling, bu haqda aniqroq gaplashamiz. Demak, bu ko'rinishga kelish uchun do'stlar, mana bu ko'rinishdan bemalol foydalansak bo'ladi. Buning uchun biz ozgina algebraik o'zgartirishlar kiritishimiz kerak bu tenglamaga. Demak, keling, buni ko'chirib boshqatdan yozib olamiz. Y minus 9 teng minus 4. Keling, birato'lasi qavslarni ochib ketamiz. Minus 4 ni x ga ko'paytiramiz va minus 4 ga ko'paytiramiz. Shunda minus 4x, minus 4 ko'paytirilgan minus 4 16 ni beradi, qo'shilgan 16. Ana endi chap tarafda y ning o'zi qolish uchun biz ikkala tarafga ham 9 ni qo'shib olamiz. Qo'shilgan 9, qo'shilgan 9. Shunda bu 9 lar qisqarib ketib, chap tarafda y qoladi. Y teng bo'ladi minus 4x qo'shilgan 16 ni 9 ga qo'shsak 25 chiqadi. Mana ikkinchi tenglamani ham tuzib oldik. Mana bu ko'rinish do'stlar. To'g'ri chiziqning umumiy tenglamasi bo'ladi. Chunki mana bu yerdagi m x ga ko'payib turgan koeffitsient minus 4 to'g'ri chiziqning burchak koeffitsiyentiga teng. 25 esa to'g'ri chiziq va y o'qi kesishgan nuqtaning y qiymatiga teng bo'ladi. Albatta, bu kesishuv bu yerda ko'rinmayapti, chunki bizda uni ko'rsatish uchun joy yo'q. Albatta, men y o'qini yana ham uzunroq qilib chizsam, mana shu to'g'ri chiziq albatta o'sha y teng 25 dan o'tishi yaqqol ko'rinadi. Demak, o'sha nuqtaning koordinatasi aslida 0 va 25 ga teng. Demak, bu nuqta y o'qi va bizning to'g'ri chizig'imizning kesishish nuqtasi bo'ladi. Demak, 25 bu
y kesishish. Xo'sh, biz hozir do'stlar mana shu to'g'ri chiziqning ikki xil ko'rinishdagi tenglamasini tuzdik. Bu ko'rinish umumiy ko'rinish. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, burchak koeffitsient va y kesishishli ko'rinish. Bu tenglamamiz esa nuqta va burchak koeffitsientli ko'rinish.